tushkunlik tushishlar ta'sir qilgan har holda og'ainalarimni ichida mahalla guyi qarindoshlarini ichida lekin shularga qaramasdan o'g'limizni xohishi deb ota onam yonimda bo'lishgani uchun manimcha bu judayam bir katta kuch bo'lgan bo'lsa kerak hozirgi kunda muqaddas abdullayeva yulduz rajabova feruza mustafayeva aktrisamiz taniqli blogerlardan azoda xonzoda do'stova maftuna shokirova imona g'ayratova <laughs> juda yam ko'plab yana bir bir necha o'sha san'at vakillari bilan ishlaymiz shu kasbda kasbdaman charchamaymanmi shu kasbda man mazza qilamanmi shundan man ilhomlanamanmi vaqtim qanaqa o'tadi o'sha narsa man uchun muhim bo'lgan man ijodkor insonman boshqalarga nisbatan fikrlashim dunyoqarashlarim o'zgacha man har bir qadamda har bir narsada go'zallik qidirishga harakat qilaman o'shaning uchun birinchi o'ringa man ijodimni qo'yganman chunki ijodimni ko'rsatib bor mahoratimni ko'rsatgim kelgan undan keyin u gap so'zlar sekin sekin o'zi bosilarekan o'sha vaqti kelganda ustimizdan kulganlar ham yuzimizga shartak tortib gapirganlar ham qopolroq bo'lsa ham yoshi kattalar ham uzr so'rashgan joylari bo'ldi hozirgi kunda man ayollar dizayneriman lekin ayollar bilan muloqotda misol uchun har xil ichki ishlarimiz protsesslarda misol uchun razmer olishlarimiz bo'lishi mumkin boshqa bo'lishi mumkin yonimda yordamchi qizlarim misol uchun opalarim singillarim bo'ladi man o'zim mustaqil qilmayman bu narsani demoqchi bo'lganim aynan erkaklarni o'sha misol uchun stilistlik sohasi sartaroshlik deymizmi ayollar bilan o'zaro bog'liq bo'lgan kasblarda ko'proq ko'zga ko'rinib qoladi har xil erkaklarimiz borda misol uchun qo'polroq uh, aytganda qiz bola sotib bo'lib ketib ozgina uh, uh, noxush holatlarni ko'rsatishgani uchun manimcha buni xalqimiz yomon qabul qilgan nimaga endi biz yevropadan andaza olishimiz kerak biz ham um, o'zbekmiz o'zimizga yarasha chiroyli madaniyatimiz bor chiroyli tariximiz bor o'shalarni ko'rsatishimiz kerak imkoniyat darajasida man har bir ishimizga adras atlas misol uchun beqasam matolarimizni qo'shishga harakat qilaman chunki uh, bu ishlar uh, qo'l mehnati yordamida tayyorlanadi betakror har bir ishda işte, misol uchun qo'l mehnati yordamida yaratib sifatga birinchi o'rinda o'sha libos ko'proq uzoqroq xizmat qilishiga va manfaatli bo'lishiga e'tibor qarataman